Alo, qattasan, jigarim? A? Skverda o'tiribman, baraka topib ko'r. Oldimda fontan bor, yonimda стенка bor. Qatta yuribsan? Sanga gapirur boru, tomog'im qurib ketdi, maylimi? Tavba qildim. Qatta yuribsan san? Oy. Qurib ketdi. Ha, bitta magazindan Lipton oldim ichishga. Tushunmayman-da, sanga boru, qatta yuribsan san, tavba qildim. Tushundimisan san? Aka, qalaysiz? Qatta yuribsan? Sizga gapiryapman. Ha? Sizga gapiryapman. Qalaysiz? Og'aynim bilan gaplashyapman. Mumkin emas. Sabr qilib turing ozgina. Suv qayerdan oldingizmi? Ha? Suv qayerdan oldingiz? Suv magazinni olib kelman pulimga. Aka, mana shu yerdan oldingiz-ku, yonimdan olib ketyapsiz. Jinniroqmisiz siz? Tomiz joydamisiz? Joyda, aka. Mez joydamisiz? Telefonni o'chirib gaplashing men bilan, aka. Jigar, seni keyinroq qilib yuboraman. Qayerdan oldingizmi suvni? Suv magazinni olib kelyapman. Qayerdan olding, mana лох. Aka, qo'lingizni tushiring. Qayerdan olding, chiroyli Qo'lingizni gaplashing. tushiring. Qayerdan olding? Hop, qo'lingizni tushirib turing. Qayerdan olding suvni? Chanqab ketdim men. Suv qayerdan olding? G'alati emas-ku? Nimasi g'alati, aka? Birov ichgan narsani ichaverish? Jinnimisiz siz? G'alati. Men pulimga ichyapman, maylimi? Isbotlash. Sotib olgandan keyin aniq qilamanmi? Ne birov suv ichyapsan? Ha? Ne birov suv ichyapsan? Pulimga olgandan keyin ichaman-da. Hamma narsani ichaverasan, pulni olsang. İyi. Senga gapiryapman, Aka, qayerdan olding? aka, qiz Labbay. bilan cho'qingandan ko'ra boru. Причём bu yerda hozir? Cho'qinib o'tiribsiz. Похуй emasmi senga? Suvingizni saqlab o'tiring. Orqada suvingiz turibdi. Qayerda turibdi? Ana suvingiz. Jinniroqmisiz, aka? Ozgina mez joydamisiz? Брат, Tavba qildim, aka. uzr ming bor. Qizingiz bilan cho'qinmang unaqa. Bo'ldi, bo'ldi, Aka, ko'cha qo'ydi. Voy, tavba qildim. Uyga cho'qinishi kerak, братан. Bo'ldi, bo'ldi, uzr, брат. Tavba qildim. Qiz.